Sanlarni ishlaring masalaga yaxshilikni xohlayman. Mana nasib qilsa yana vrach bo'lsam sanlarni tuzataman. Hammang sog'ayib ketasan, uzog'i bilan 2 yil vaqt kerak. Tuzalib ketasanlar. Odam emasman, hammang tuzataman. Mana shundan sog' bo'lib chiqib ketasizlar, mana sog'larni safiga qo'shilasizlar, maza qilib hayot kechirasizlar, yaxshi yashaysizlar. Shunga ko'ninglar, iltimos, chidanglar birpas. Maya qarang. Ha, siz nima deyapsiz? Bizga shu yer ham bo'laveradi. Siz u yoqdagilarni qanaqaligini bilasizmi o'zi? Maya qarang, mani qornim to'q, qulog'im tinch, cho'tan bo'veradi. Maya qarang, Xo'sh. Bizda bittasi kulsa hammasi kuladi. Ha? Bittasi yig'lasa hammasi yig'laydi. Ha? Biz birov ustidan kulmaymiz. Keyinchi ko'chada-chi odamlar birovni urayotgan bo'lsa tomosha qilib turadi. Xotinlarniki quloqdan zirik, bo'ynidan zanjirni olib ketsa-chi, 10 ta erkak tomosha qilib turadi. Hech kim ajratmaydi. Odamlar bilan yaxshi bo'ladimi? Odamlar bilan Yo, siz tushunyapsiz. Biz sizni glavvrach bo'lishingizga qarshimiz. Qarshimiz, qarshimiz, Qarshimiz. qarshimiz, Qarshimiz. qarshimiz,